Qimorbozlar Laylo, inqiblat noy Laylo, biznesmenam tu Laylo. To'g'riga olib yur, to'g'riga. Tasvirlarni qo'yamiz. Laylo, Laylo, ikkita. Jonimiz. Jigarjon, taxtani tashlab qiyra qarab o'tiribsiz. Ustozimga qarang, bir zo'r qiz keldi. Bu qiz emas-u. Ha? U bizlar prorabimiz, hozir bizlar nima ish qildingizlar deb so'raydi. Biz keyin shunda sizga qarab o'tirdik deymiz. Bu ishlar qil. Можно вас на минуту? Manmi? Да, вы. Ey jilli, nima qilib o'tiribsan? O, usta, ana qiz mani chaqirib o'tiran. Ha, chaqirib o'tiraman bo'lsa nima qilib o'tiribsan? Yur tez-tez, boraylik. Валютчикам in. Здравствуйте. Здравствуйте. Здрасте. А. Чё, как идут работы? Nima deydi? Ishlar qani ketadi? Ishlar zo'r ketyapti. Rohat turar joy majmuasining ikkinchi obyektida zo'r ketyapti. Shu yil oxirigacha qurib bitkazamiz. Undan tashqari xonadonlar ham kam qolgan. Olmaganlar tezroq olib ulgursin. Вот, так как вы хорошо работали, мы решили дать вам премию. Nima deydi? Sizlarga premiya qo'shib beraman deydilar. Bizlar premiya kerak emas, tushundingizmi? Bizlar o'zimiz odammiz, o'zimizga yetarli. Bizlar shu o'zimiz boshladik, o'zimiz qilamiz. Bizlar odam qo'shish kerak emas, tushundingizmi? Деньги не нужны вам? E, umuman нету премия. Хорошо. Ey, o'zimiz qil. Ustoz, siz jinni bo'ldingizmi? Nimaga? A, premiya degani qo'shimcha pul qo'shib beraman sizlarga deyapti bu. Odam emasmi A, premiya? yo'q, pul deyapti, pul qo'shib beraman, yaxshi Ey, ishlaganlar. to'xtang, ey, premiya. Да, san nima aytaysan shunaqa? Ey. Ay. Компот шудам худада чашму қашла.